koronavirus yuqishidan xavotirdamisiz? AQShlik olimlar himoya yo'riqnomasi ishlab chiqishdi. U nima qilish xavfsiz, nima xavfli ekanini tushuntiradi. Xavfsiz ishlardan boshlasak, xat keldimi? Ochavering, bu ancha xavfsiz. Uyga ovqat buyurish yoki tennis kabi sport ham shunday. Do'kon yo bozorga tushish biroz xavfli, lekin unchalik emas. Shifoxonada navbat kutish xavfi ham past yo o'rtacha. Mehmonga borish xavfi esa bundan sal balandroq, o'rtacha. Bir hafta ishga qatnash mehmonga borishdan ko'ra xavfliroq. Endi o'rtachadan baland xavfli ishlarni sanaymiz. Samolyotda uchish, futbol o'ynash, to'yga borish xavfi o'rtadan yuqori. Afsus, ba'zi sevimli ishlarimiz xavfi kattaroq. Kinoteatr yoki trenajyorlik zalida xavf ancha baland bo'ladi. Stadion yoki restoran borish esa yanada xavfli. Xullas, har ishdan oldin xavfni taroziga solib ko'ring.